Sizlar bilan Gleb Gamer. Bugungi videoda bolakay o'yinini o'ynaymiz mana. Va bugungi mehmon Ayub. Ayub check on tour. Mana o'zi ham gapirib qo'ydi. Birinchi bo'lib Biz oshxonaga borib, oshxonadan xolodilnikni ochib, Gijiga ovqat beramiz. Xolodilnikka tasha. Yotib yurma shu yerda. Keyin hamma so'ravdi bitta narsani, Jijini qanday anaqaga solib yuvsa bo'ladi deyapti. Kir mashinaga. Hozir o'rgatamiz. Hozir birinchi bo'lib soskani olamiz mana, soskachani tashlab qo'yamiz. Soskani olamiz. Unga beramiz. Ana kuladi keyin. Bezbetga o'xshab. Keyin ularni ishdan yo'q bo'lib qoladi. Keyin ikkinchi etajga chiqamiz. Mana ekan-u. Ikkinchi etaj bo'lmaydi. Qo'ying. Ehtiyot bo'ling, qochib ketadi. Orqaga qarang. Qochib ketadi. Ehtiyot bo'ling, qochib ketadi. Qanday oson bo'ladi? Qo'ymadingiz. Bolani birinchi qo'yadi, keyin oladi. Ketdi, mana qo'yib qo'yamiz, ketdi. Bu ana endi oling, bo'lsa. Endi olsa bo'ladi. Mana endi olamiz. Qochib ketibdi. Voy yaramas, yana qochib ketdi-da. Mana maytib turadi. Sassiq. Bezbet kuladi. Hirjillaydi hozir. Endi qarang, endi. Hozir ikkinchi etajga chiqamiz. Bor, hozir bunda qovog'ini solib turib, mana kulishini qaranglar, kulishi. Tirjayib. Endi kirmoshinaga tashlaymiz buni. Jijini. Bitta o'tiramiz, kirmoshinaga tashlab bitta tashlaymiz. Mana hozir aylanyapti, aylanyapti. Bular oyog'i chiqib qolibdi. Bu jinni. Bu qarang. Ko'zini qaranglar, ko'zini. Endi buni uxlatamiz. Uxlatamiz. Mana monga tashlab qo'yamiz, asab ketib. Keyin mana ertaga o'qib beramiz. Shu ertaga birinchi mon zachiklarni berib qo'yaylik. Keyin ertaga o'qib beraveramiz. Mon qarang, mon qarang. Qo'yini ham berib qo'ying. Hozir qo'yni ham berib qo'yamiz. Nari tomonni qo'y. Huni. Qo'ychi. Endi uxlatamiz. Bilaman. Monni olamiz. Keyin monga нужно сесть. Unga o'tirib o'qib beramiz. Bo'ldi. O'qimay ham qo'yaveramiz. Monni bunday bosib tashlasak bo'ldi. Uxlab qo'ygan bo'ladi. Bunday qilib bosib tashlaymiz. Bo'ldi, uxlab bo'ldi. Qarasa, uxlab bo'lgan. Uxlab bo'lgan. Ana ketaveramiz, keyin anaqani bosib ketamiz. Mana endi televizor ko'rib olamiz. Ana shunda uxlab qolgan bo'lamiz-da. Mana maytdan qarayapmiz. Mana hozir uxlab qolamiz. Ko'zim yumilyapti. Yo, ochildi. Nima edi bu? Hozir yig'layotgan bo'ladi. Mana yig'layapti, asab ketdi. Asabga o'ynayapti. Mana. Mana yig'layapti. Qanisa, bolakay. Bolakay. Uyda bo'lish kerak. Onasida bo'lish kerak. Ana. Kirmoshinani ichiga tushib olmaydi-yu. Ana. Uy, ana. Uy, yo'qolib ketdi. Qani u? Qadaring keling mana. Qadaring keling mana. Mana yaramas. Itarib yuboradi, ehtiyot bo'ling. Boring, ovqat bering. Yig'laydi. Yig'lab. Yana bitta uxlatamiz ekan buni. Mana, yot. Uy, otib yubordi. Qo'g'irchoqni otib yubordi. Mol qo'g'irchoqni otib yubordi. Tashlang oldiga, otib yuboradi. U qo'ylar qayerdan keldi bo'lmasa? Tashlang. Otib yuboradi. Ana. Yaramas. Ko'ti bilan otyapti. Nima qilishdi bilmayman, kirmashini solib. Bitta aylantiramiz. Yo'q, birinchi uxlataveramiz. Ko'chasini beraylik. Ko'chasini. Men qo'ydim o'sha. Men Ko'ti bilan otib yuboryapti. Ko'chasi. Nima qilishdi bilmayman shu. Bu holda ikkinchi videomiz bizni Uno o'ynaymiz. Glaypa Gamer bo'lsa, Mana IP counter o'ynaymiz. Mana ham mushukda qilaylik, mushuk. Otara. U otmadi. O'tmadi mushukda. U jaloti. Endi buni Hirjillama. Halakat. Kitobim olinmayapti. Olamiz, buni ham tashlab. O'rdak ham bor, o'rdakni ham tashlang. Keling, qo'ychasini ham tashlab qo'yaylik. Qo'ychani otib yuboradi. Uni bo'ldi. U ustiga tashlab qo'ydingiz. Bitta tashqariga chiqib keling. He, rostdan. Boring, sut olib keling. Sut? Sut qayerda? Qayerda ichiruvdi buni? Xolodilnikda bo'lishi kerak. Xolodilnikka kiraylikchi, suvni tualetga ketyapman. Yo'q, Bluetooth. Yo'q, Hay, o'rdakom. Ana eshikni yopmabsiz, eshikni yopmasa ishlamaydi. Nima qilyapti u taqillatib? Ammo ochib oldi. Yo'q. Yo'q, mana endi televizor ko'ramiz ekan yana bitta. Uxlab bo'lgandir u. Mitchahon. Televizor ko'ramiz, ketdi. Mana mazza ko'rib o'tiramiz, ketdi. Bu video o'ta cho'zilib ketishi mumkin. Bu jijini uxlatamiz deb o'zimiz uxlab qolib, Mana mana qaranglar, uxlab qoldi ya'ni. Xudo xohlasa keyingi videomiz Uno bo'ladi-ya. Uno o'ynaymiz. Keyingi videomiz Uno bo'ladi. Bo'pti, mana o'zi tugatdik ham. Bo'pti, xayr do'stlar. Ikkinchi Sizlar qismi bilan chiqadi. Sizlar bilan Abuzar Glepa Gamer bo'ldi.